assalomu alaykum aziz obunachilar bugungi mavzumiz o'ttiz ikkinchi mavzu yevropa madaniyati mavzusi bo'ladi juda yam qiziq mavzulardan biri diqqat qilasiz ma'lumotlarni tushunishga va eslab qolishga harakat qilasiz bu davr kishilari uchun vaqt tushunchasi tong kun kech kechadan iborat bo'lgan ya'ni bu paytda hali soat minut sekund degan daqiqa degan vaqt tushunchalari hali u qadar rivojlanmagan yani asosiy o'sha uh, vaqt o'lchovi bu tong kun kech va kecha endi soat degan tushuncha umuman bo'lmagan degan tushuncha noto'g'ri chunki soat juda yam qadimgi davrlardan yaratilgan edi lekin asosiy o'sha bu soat hammada ham bo'lavermagan hamma xalq aholida ham bo'lavermagan shuning uchun ulardagi asosiy o'lchov ya'ni vaqt o'lchovlari tong kun kech kecha inson hayoti esa yil fasllari qish bahor yoz kuzning almashinuvi bilan belgilangan ayni paytda aholi tomonidan an'analar urf odat va udmlarning bajarilishiga qat'iyan rioya qilingan insonning o'rtacha umri uzoq bo'lmagan odamlar qirq yoshdan so'ng keksa hisoblangan bolalar esa o'limi esa ko'p bo'lgan nimaga shunaqa bo'lgan chunki o'sha paytdagi tibbiyot bu qadar rivojlanmagan gə. bugungi kunchalik shu holatlar bo'lganki oddiy kasalliklar tufayli ham o'lim holatlari juda judayam ko'p bo'lgan nimagaki o'sha davrda o'sha kasalliklarni davolay oladigan tibbiyot yoki ilm fan u qadar rivojlanmagan edi bundan tashqari bu narsaga yana bir sabab o'sha paytda hali maishiy xizmat ya'ni tozalikka amal qilish o'sha shaharlarni tozaligi u qadar ham yaxshi bo'lmagan shahar va savdoning rivojlanishi bilan odamlarda dunyoni ko'rish imkoniyati tug'iladi salb yurishlari esa yevropaliklar uchun dunyoga darcha ochadi ya'ni salb yurishlari o'sha yevropaliklarning sharq mamlakatlari bilan tanishishiga bir sababchi voqea bo'ladi savdo esa ularning madaniyatining rivojlanishiga ya'ni faqat iqtisodiy emas balkim madaniy jihatdan rivojlanishga ham yo'l ochadi chunki o'sha savdogarlar boshqa mamlakatlarga savdo qilish asnosida ularning madaniyati bilan ham tanishib boradi sayohatchilar uzoq mamlakatlarda yashovchi xalqlarning urf odatlari madaniyati haqida qiziqarli ma'lumotlar olib kela boshladi ularning biri venetsiyalik savdogar va sayyoh marko polo hisoblanadi o'zining marko polo kitobi sayyoh o'sha kitobida bir ming ikki yuz yetmish birinchi bir ming ikki yuz to'qson beshinchi yillar davomida uzoq sharq va xitoyda ko'rgan kechirganlarni tasvirlaydi va yozib qoldiradi maurovning taraqqiyoti yevropada qay tarixida bo'lgan bu haqida to'xtalamiz g'arbiy yevropa madaniyati o'n ikkinchi o'n uchinchi asrlarda yuksala boshlaydi shaharlarning yuksalishi hunarmandchilik va savdoning rivojlanishi vizantiya va arab xalifaligi madaniyatlari bilan tanishuv shu yevropaliklar dunyoqarashi bilim doirasini kengaytiradi s uh, shu uh, joyda bir e'tiborli ma'lumotga uh, e'tiboringizni qaratmoqchiman ya'ni agar yevropaliklar uh, uchun dunyoga darcha ochgan voqea bo'lsa bu salb yurishlari bo'ladi agar yevropaliklarning dunyoqarashi va bilim doirasini kengaytirgan omillar bo'lsa bu shaharlarning yuksalishi hunarmandchilik va savdoning rivojlanishi vizantiya va arab xalifaligi madaniyati bilan tanishuv hisoblanadi shaharlarda xususiy va shahar kengashi boshqaruvidagi maktablar soni oshib boradi demak xususiy va shahar kengashlari boshqaruvidagi maktablar bo'lgan ekan bunday maktab o'quvchilari cherkov maktablarida nisbatan ya'ni cherkov maktablardagiga nisbatan dunyoviy bilimlarni kengroq va chuqurroq olishgan ya'ni cherkov maktablari ko'proq diniy ta'limga urg'u bergan bo'lsa ə, bu maktablarda dunyoviy ilmlarga ko'proq e'tibor qaratilgan o'n ikkinchi asrdan boshlab yirik shaharlarda dastlabki oliy maktablar ya'ni universitetlar ochila boshlandi jumladan bunaqa universitetlardan dastlabkilari boloniya va parij hisoblanadi bular ilk universitet hisoblanadi ular o'z davri uchun yuksak ma'lumot bergan eng yirik universitet parijda bo'lgan uning asoschisi qirol xonadoni ruhoniysi robert de sarbon bo'lgan qiroldan maxsus yorliq olgan universitetlar to'la mustaqil bo'lgan demak to'la mustaqil bo'lish uchun ular qiroldan maxsus yorliq olishi kerak bo'lgan 13-15 o'n asırlar, asrlarga kelib yevropaning deyarli barcha mamlakatlari o'z universitetlariga ega bo'lishadi ularni papa yepiskoplar imperator va qirollar knyazlar va shaharlar tashkil etgan universitet lotincha universitas majmua umumiylik degan ma'nolarni bildiradi ya'ni fanning turli yo'nalishlarida mutaxassislar tayyorlaydigan oliy o'quv yurti hisoblanadi ya'ni o'sha ya, umumiylik universal so'zdan ham kelib chiqadi ya'ni bu yerda faqat universitetda faqat bir yo'nalishga e, e, yo'nalmagan balkim turli xil yo'nalishlar e, ta'lim oladi ta'lim beriladi o'sha yo'nalishlarga va o'sha yo'nalishlar bo'yicha kadrlar tayyorlanadigan oli o'quv yurti hisoblanadi dastlabki universitetlar o'n ikkinchi o'n uchinchi asrlarda italiyada bular neapol boloniya ispaniyada seviliya valensiya fransiyada parij tuluza universitetlari angliyada esa oksford kambridje universitetlari tashkil etilgan e'tibor qilayotgan bo'lsangiz o'sha universitetlar tashkil etilgan shahar nomlari ham o'sha universitet nomiga berilgan endi universitetdagi ta'limga to'xtalamiz magistr va shkolerlar. magistr kim magistr bu universitetda dars beradigan o'qituvchi shunaqa atalgan bu tushuncha bu bugungi kunda ham bor ya'ni o'sha oliy ta'limning bakalavr yo'nalishidan keyingi bosqich bu magistr bosqichi hisoblanadi bu magistr bosqichlarida bakalavr bosqichlarida ba, o'qish ham albatta sizlarga ham nasib etsin chunki shuning uchun ham o'qiyapsiz harakat qilyapsiz Uh, albatta uh, bu oliy uh, ta'limning bu bosqichlarida o'qish sizlarga ham nasib etishiga tilakdoshman universitetlar ko'plab imtiyozlarga ega bo'lgan va mahalliy hukmdorlarga bo'ysunmagan taniqli o'qituvchilar ma'ruzalariga shkolerlar ya'ni shkolyerlar bular talabalar o'quvchilar yevropaning turli burchaklaridan kelishgan ba'zida parijda o'ttiz minggacha talaba baravariga to'plangan bu juda judayam katta ko'rsatkich demak o'sha davrning ya'ni eng yirik universitetlardan biri degan fikrning isboti bu talabalarning o'qishi bir xil tabaqaga mansub shkolerlar jamoalari tomonidan boshqarilgan omadli talabalar hozirgi yotoqxonalarga o'xshash kollegiyalarga joylashishga muvaffaq bo'lishgan eng qadimgi parij kolligiyalaridan biri sarbon nomi keyinchalik butun Uh, universitetga o'tgan angliya va fransiya kollegyalari esa yangi o'quv muassasalari kollejlarga asos bo'lgan demak dastlab yotoqxona uh, vazifasini bajargan kollegiya angliya va fransiyada keyinchalik kollejlarga asos bo'lgan ekan o'qitish fakultetlarda olib boriladi ya'ni o'sha uh, universitetdagi qaysi yo'nalish Uh, bo'lsa o'sha har bir yo'nalish o'z fakultetlariga bo'linadi bu hozirgi kunda ham bu narsa davom etyapti har birini o'sha fakultetlarni har birini dekan boshqargan bugungi kunda ham shunday hamjamiyat tepasida esa saylangan rektor yoki hokimiyat tomonidan tayinlangan kansler turgan endi rektor va kanslerni farqlab ketamiz nima farqi bor rektor bu saylangan kansler esa tayinlangan ya'ni uh, biz boya aytib o'tdik universitetlarni qirol ham tashkil etgan bo'lishi mumkin yoki shahar tashkil etish ya'ni shahar aholisi tomonidan tashkil etilgan bo'lishi mumkin yoki papa xullas uh, yoki biror shaxs yoki biror bir jamoa yoki biror jamiyat shahar bo'lsin xoh viloyat bo'lsin uh, asos solgan bo'lishi mumkin o'sha universitetga tabiiyki yakka shaxs tomonidan asos solingan universitetga saylanmaydi unda kim asos solgan bo'lsa o'shani rahbarini uh, o'sha asos solgan papa bo'lishi mumkin qirol bo'lishi mumkin o'sha to'g'ridan to'g'ri tayinlab qo'yadi bunaqa holatda kansler boshqaradi ya'ni tayinlangan kansler bunaqa universitetlarda agar o'sha uh, shaharlar ko'p o'sha uh, jamiyat tomonidan asos solingan universitet bo'lsa o'sha jamiyat a'zolari saklab qo'ygan shaxs boshqaradi ya'ni rektor boshqaradi ya'ni rektor saylangan uh, kansler esa tayinlangan mana shu jihati bilan farq qiladi maktab va universitetlarning taraqqiyoti davomida kitobga talab kuchayadi tabiiyki e, o'sha dars jarayonlari ko'paygandan keyin talabalar ko'paygandan keyin ularga asosiy qo'llanma bo'lgan kitobga talab oshdi kitoblarni o'n ikkinchi asrda rohiblar emas endi shaharda maxsus ochilgan ustaxonalarda hunarmandlar ham tayyorlaydigan bo'ldi e, ya'ni o'sha oldin faqat rohiblar tayyorlardi kitoblarni endi o'sha hunarmandlar ham o'zlarining kitoblarini yasash va o'zlarinin kutubxonalariga asos solishga harakat qildi bu esa kitoblar sonini ko'paytirdi soni ko'paygandan keyin tabiiyki kitoblar narxi arzonlashdi o'n to'rtinchi asrdan boshlab esa qog'ozdan keng foydalanish boshlandi shu o'rinda savol bir eslab ketamiz qog'oz qaysi davrda ixtiro qilingan nechinchi asrda qaysi davlatda bu juda yam oson menimcha sizga qiyinchilik tug'dirmaydi qog'oz bilan yana bir bog'liq savol o'zbekiston tarixida qaysi shaharda sifatli qog'ozlar ishlab chiqarilgan edi ho'p qog'ozdan keyin foydalanish boshlandi bunga to'xtalib o'tdik nemis muhandisi yagan gutenberg bir ming to'rt yuz qirq beshinchi yilda kitob bosish dastgohini kashf qildi bu esa o'sha kitoblarning nusxalarini ko'paytirishga va kitoblar sonining oshishiga yana o'sha xizmat qildi bu ixtiro ham shu o'rinda yana bir savol xitoyda kitob bosish dastgohi qachon yaratilgan edi buning ham javobini sizdan kutib qolaman oksford universiteti professori rojer bekon o'n uchinchi asrda yashagan bu olim professor u e, o'sha fanda o'zining ko'pgina ixtirolari kashfiyotlari bilan tarixda e, qolgan e, iz qoldirgan bu shaxs fanda u aytadiki fandagi yutuqlarga faqat ilmiy kuzatish va tajribalar e, bilan erishish mumkin deb hisoblaydi va buni isbotladi haqiqatdan ham buni fikrida jon bor chunki e, ilmli bo'lmagan kishi tajribali bo'lmagan bol kishi biror bir sohada biror bir natijaga erisha olmaydi shu fikrni tasdiqlab ketyapti rojer bekon u e'tibor qiling optika fizika va kimyo fanlariga oid tajribalar o'tkazadi optika fizika kimyo bugungi kundagi optika bu fizikaning bir tarmog'i sifatida kiritilgan bir sohasi sifatida ya'ni o'sha linzalar sohasidagi bo'lim hisoblanadi bu optika fizika bu tushunarli ma'nosi tabiat degan ma'noni bildiradi kimyo esa o'sha şey, siz bilgan eshitgan mendeleyev davriy jadvalidagi o'sha elementlar moddalar haqidagi ularning reaksiyalari va boshqa boshqa haqidagi fan hisoblanadi o'sha sohalarda demak rojer bekon izlanishlar va kuzatishlar olib borgan bekon o'zi suzadigan kema suv osti kemasi va havoda uchadigan apparatlar qurish mumkinligini aytgan edi o'sha davrdayoq haqiqatdan ham uning fikrini bugungi zamon isbotlab turibdi ya'ni o'sha suv osti kemalari ham mavjud shu o'rinda aytib ketaman hali xudo xohlasa to'qqizinchin jahon tarixida o'tamiz birinchi suv osti kemasini germaniya o'sha birinchi jahon urushida qo'llagan edi dushmanlariga qarshi va havoda uchadigan apparat ya'ni o'sha samolyotlar nazarda tutilyapti vertolyotlar bugungi kunda o'sha bu narsalar bor rojer bekon o'sha paytdayoq buni taxmin qilgan edi bekonning hayoti qiyinchiliklar va xavf xatarlar ichida va cherkov taqibida o'tdi chunki o'sha davrdagi ko'pgina izlanishlar cherkovning noto'g'ri e, talqin etgan fikrlarini isbotlab e, tashladi ya'ni ular cherkov aytgan fikrlar noto'g'ri ekanligini shuning uchun ham cherkov bunaqa olimlarni ko'pincha taqib ostiga olgan mana shu o'sha rasmda tasvirlangan buyuk olimlardan biri rojer bekon bu rasmna eslab qolishingiz kerak bo'ladi chunki buni qilgan ishlari eslab qolishga arzigulik ishlar o'rta asrlarda astrologiya astrologiya ya'ni bu astron so'zidan olingan astron bu yunoncha yulduz degan ma'noni bildiradi logos esa fan ya'ni yulduz haqidagi fan desak bo'ladi tarjimasini alkumyo fanlari ham yuksak darajada rivojlangan munajjim astrologlar osmon jismlari harakatlarini o'rganib kelajakni oldindan aytib berishga intilgan qirollar sarkardalar savdogar va sayyohlar biror tadbirni boshlashdan avval albatta ular bilan maslahatlashgan deylik hozirgi kunda aytadigan bo'lsak folbinlar deymiz biror bir muhim ish oldidan folbinga murojaat qilgan ya'ni shunaqa ish qilmoqchiman nima deysan bu ishim yaxshi yakun topadimi yoki aksinchami albatta folvbin agar yaxshi desa ular o'shandan ruhlanib bu ishga qattiq kirishib ketgan yoki aksincha yomon bo'ladi desa o'sha ishni keyinroq surishga harakat qilgan buni siz tarixiy kinolarda ham ko'rgansiz ba'zi bir o'sha qirollarning shaxsiy folbinlari bor bo'lgan o'sha har bir ish oldidan uh, janglar oldidan kerak bo'lsa o'sha uh, folbinlar bilan maslahatlashgan ya'ni ularga e'tiqod juda yam kuchli bo'lgan alkimyogarlarga to'xtalamiz bu davrda alkimyogarlar ham bor edi de. alkimyogar degan asar ham bor juda yam qiziq asar bu asarni topsangiz o'qishni maslahat beraman paulo koiloning asari adashmasam bu braziliyalik yozuvchi alkimyogar bu har qanday madanni oltinga aylantiruvchi sehrli toshni izlaganlar bu kimlar desak to'g'ri endi bunaqa narsani topish qiyin har qanday madanni oltinga aylantira oladigan narsani topolmadiyu lekin o'sha izlanishlar natijasida ko'pgina narsalar ixtiro qilinishiga kashf qilinishiga erishildi bular kimyoviy birikmalar kislotalar mineral bo'yoqlarni aytib o'tishimiz mumkin demak kimyoviy birikma kislota mineral bo'yoqlar ularning tajribasi va kuzatuvi natijasida ixtiro qilinyapti bundan tashqari ular kimyoviy pech tozalash haydash filtrlash asbob uskunalarini ham ixtiro qilishga erishdi ya'ni o'sha madanni izlash asnosida Xo'p, juda ham qiziq mavzu to'g'risi men uchun qiziq o'sha davrning ilm fani haqida universitetlari qay shaklda bo'lganligi haqida endi qisqa bo'lsa-da ma'lumotlar berib ketilgan xo'sh bu rasmga e'tibor qaratasiz o'sha mashhur bo'lgan oksford universiteti o'sha o'rta asrlar davridagi binosi bu hozirgi kunga qadar saqlanib qolgan hozirgi kungacha bu nafaqat o'sha angliyaning balkim butun o'sha yevropa dunyoning nufuzli uh, univers, universitetlaridan biri hisoblanadi ho'p bu rasmda esa o'sha parij universitetida falsafadan ma'ruza o'qilmoqda minnet miniaturada bundan demak namuna berilgan ho'p yevropa madaniyati haqidagi mavzumiz shulardan iborat ma'lumotlar o'ylaymanki tushunarli bo'ldi endi bu madaniyat haqida qisqacha o'sha 7 sinf jahon tarixi umuman 7 sinf o'quvchisi uchun mo'ljallangan darslik bu bunga e'tibor qiling Endi yevropa o'sha davrdagi yevropa madaniyati haqida juda juda ko'p ma'lumotlar bor bu ma'lumotlarni xudo xolasa talaba bo'lib olsangiz o'shanda keyin bu da uh, kengroq uh, adabiyotlardan kitoblardan o'qib o'rganasiz bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat o'qishdan charchamang keyingi darslarimizgacha xayr omon bo'ling darslarimizni esa kuzatishda işte. davom eting